Assalomu alaykum. Xabar 24 kanali o'z ishini boshladi. Kanalimizda birinchi bo'lsangiz, podpisatsiya va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. Bugun dasturimizda Shoh yo'q emas, Shohrus bolakay prezidentga o'zini konkret tanishtirib qo'ydi. Namangan viloyati hokimi Moskvada o'zbekistonlik migrantlar bilan uchrashdi. Andijonda elektr korxonasi bosh buxgalteri blogerni kaltaklagani aytilmoqda. Rossiyada og'ir tan jarohati olgan va kasallikka chalingan fuqarolar O'zbekistonga qaytarildi. Shavkat Mirziyoyev kutilmaganda marshrutni o'zgartirdi. Endi esa shu va boshqa xabarlar tafsiloti bilan batafsil Xabar 24 kanalda kuzatib borishingiz mumkin. Andijonda elektr korxonasi bosh buxgalteri blogerni kaltaklagani aytilmoqda. Ijtimoiy tarmoqlarda Andijonda bloger Fatima Jo'rayeva kaltaklanganligi haqida xabarlar tarqalgan. Bu haqda blogerning video murojaatida aytilgan. Bosh prokuratura matbuot xizmati holat bo'yicha rasmiy ma'lumot berdi. Aniqlanishicha, kecha 22 noyabr kuni bloger Fatima Jo'rayeva Ulug'nor tuman ichki ishlar bo'limiga murojaat qilgan. Fatima Jo'rayeva o'z murojaatida tuman elektr tarmoqlari korxonasi bosh hisobchisidan o'z huquqshunos sifatida ishlab kelayotgan fermer xo'jaligiga elektr energiyasidan qarzdorligini sun'iy ravishda oshirganligi bo'yicha tegishli hujjatlarni berishni talab qilinganligini bildirgan. Shunda korxona bosh hisobchisi unga qo'pol munosabatda bo'lib, uni haqorat qilib, qo'li bilan uni yuziga urganini va qo'l telefonini sindirib yuborganligini bayon qilib, aybdor korxona xodimlariga nisbatan qonuniy chora ko'rishni so'ragan. Hozirda mazkur murojaat bo'yicha tuman ichki ishlar bo'limi tomonidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda. Fatima Jo'rayevaning olgan tan jarohatlarini og'irlik darajasini aniqlash maqsadida sud tibbiy ekspertizasi tayinlangan. Tekshiruv harakatlari Bosh prokuratura tomonidan nazoratga olingan. Rossiyada og'ir tan jarohati olgan va kasallikka chalingan fuqarolar O'zbekistonga qaytarildi. Rossiyaga ishlash maqsadida ketib, u yerda og'ir sharoitda qolgan o'zbekistonliklar vatanga qaytarildi. Bu haqda Tashqi mehnat migratsiyasi matbuot xizmati xabar bermoqda. Ma'lum bo'lishicha, qoraqalpog'istonlik shaxs 2020 yilning dekabr oyida Rossiyaga ishlash maqsadida boradi va joriy yilning sentyabr oyida sog'lig'i keskin yomonlashganligi oqibatida mehnatga layoqatsiz bo'lib qolgan. Shuningdek, joriy yilning sentyabr oyida Moskva shahriga ishlash uchun borgan namanganlik 51 yoshli erkak baxtsiz hodisa sababli oyog'idan og'ir jarohat oladi. Tashqi mehnat migratsiyasi agentligi ushbu fuqarolarni xorijda mehnat faoliyatini amalga oshiruvchi fuqarolarni qo'llab-quvvatlash hamda ularning huquq va manfaatlarini himoya qilish jamg'armasi mablag'lari hisobidan 19 va 21 noyabr kunlari Moskva Toshkent aviareyslari orqali vatanga qaytarildi. Fuqarolar agentlik xodimlari tomonidan Toshkent xalqaro aeroportida tez tibbiy yordam brigadasini jalb qilgan holda kutib olinib, Respublika shoshilinch tez tibbiy yordam ilmiy markaziga kuzatib qo'yilgan. Namangan viloyati hokimi Moskvada o'zbekistonlik migrantlar bilan uchrashdi. Namangan viloyati hokimi Shavkat Abdurazzoqov boshchiligidagi delegatsiya Rossiya Federatsiyasida bo'lib turibdi. Bugun hokim Moskva viloyati Kotovo posyolkasida joylashgan juda ham yirik Pik industriya korxonasida bo'ldi. Ushbu korxona temir-beton mahsulotlarini ishlab chiqarishga ixtisoslashgan bo'lib, hozirgi kunga bu yerda 238 nafar o'zbekistonlik, shu jumladan 160 nafar namanganliklar fuqaro qonuniy mehnat faoliyati bilan shug'ullanmoqda. Abdurazzoqov tashabbusi bilan ular uchun tushlikka o'zbekona osh tortildi. Ish jarayonidagi namanganliklar bilan suhbat uyushtirilgan, viloyat rahbarining sovg'alari berildi. Shuni alohida ta'kidlash joizki, O'zbekistonda tashqi mehnat migratsiyasi masalalari agentligi tashkil etilishi, uning hududlarda filiallari ochilishi, ularga xorijiy mamlakatlar bilan hamkorlik qilish vakolatlari berilish orqali qonuniy migratsiya ta'minlanib, yurt tashqarisiga faoliyat yuritayotgan o'zbekistonliklarga har tomonlama munosib ish joylari, shart-sharoitlar yaratishga davlat tomonidan e'tibor qaratilmoqda. Avvallari rosa qiynalardik. Tashqi mehnat migratsiyasi agentligi tashkil etilib, belgalliklari uchun prezidentimizdan minnatdormiz. Mana hozir ish joyimiz, mehnat haqqimiz, xavfsizligimiz kafolatlangan. Biz davlatimiz himoyasida ekanimizni sezib turamiz, dedi namanganlik fuqaro suhbat chog'ida. Hokim boshchiligidagi Namangan viloyati delegatsiyasining Rossiya Federatsiyasiga safari davom etmoqda. Shoh yo'q emas, Shohrus bolakay prezidentga o'zini konkret tanishtirib qo'ydi. Prezident Sarxumdon mahallasi nuroniylari bilan yashil makon umummilliy loyihasiga hissa qo'shish uchun mahalla guzari bog'chasiga chinor ko'chat ekdi. Guzardagi bolakay Shohrus prezidentga o'zini konkret tanishtirib qo'ydi. Shohrus. Shohrus. Shohrusmi? Shohrus. Shohrus.
Shavkat Mirziyoyev kutilmaganda marshrutni o'zgartirdi. O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev Shayxontohur tumani Gulobod massivida belgilangan marshrut bo'ylab yurmay, taxminan 5 km radiusni piyoda kesib chiqmoqda. Bu haqda jurnalist Aziza Qurbonova ma'lum qildi. Qurbonovaning aytishicha, jurnalistlarni ortda qoldirib, kutilmaganda Shayxontohur bolalar va o'smirlar sport maktabiga, ya'ni 41 maktabga kirgan. Sport zaliga kirib, jismoniy tarbiya darsidagi bolalar va o'qituvchilar bilan gaplashdi. Maktab oshxonasi menyusini ko'rdi va birma-bir surishtirdi. Bular endi imkoni yetgancha masalliq olib kelib tayyorlashadi. Toshkentda shunday bo'lsa, Qoraqalpog'istonda qanday? Maktab oshxonalari masalasini hali ichiga kirmadik. Sifati, muddati qanday, narxi, bularni tizimiga solish bo'yicha ish olib bormadik. 10-yanvarga qadar maktablar oshxonalariga sifatli, to'yimli, balanslashtirilgan taomnoma bo'lishi uchun catering xizmatini outsourcing asosida tashkil qilish bo'yicha puxta loyiha qilinglar degan prezident. Shuningdek, maktabni 2 smenali bo'lishi uchun yangi korpus qilish bo'yicha topshiriq berildi. Shoshib qolgan, yugurgan shahar mas'ullari hayron va hayajondagi o'qituvchilar, xursand beg'ubor o'quvchilar fonida jarayonni kuzatyapmiz, deb yozdi Qurbonova. AI 80 markali benzin narxi 9.5%ga pasaydi. Hafta mobaynida AI 80 markali benzinning birjadagi narxi 9.5%ga pasaydi. Bu haqda Monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasi axborot xizmati xabar bermoqda. 15-19 noyabr kunlari O'zbekiston Respublikasida tovar xomashyo birjasida o'tkazilgan ochiq birja savdolari yakunlariga ko'ra, AI 80 markali avtomobil benzinining o'rtacha sotilish narxlari mahsulotning 1 tonnasi uchun 9.5%ga pasaydi. Hafta yakuniga ko'ra birja bozorining mazkur sistemasiga taklif darajasi 3.1%ga o'sgan. Shuningdek, birja savdolarga qo'yilgan benzin hajmidagi kichik 1 tonnalik lotlarning ulushi 6%dan 30%gacha oshirilgan. Buning natijasida birja savdolari orqali benzinni sotib olgan xaridorlarning soni 32dan 140tagacha, ya'ni 4.5 baravarga o'sgan. Avvalroq xabar berganimizdek, Xalqlar do'stligi bekatidagi holat mas'ullar tomonidan batafsil o'rganildi. Vaziyatga oydinlik kiritilishicha, konsertdan so'ng ommaning ko'payib ketganligi sababli kassaga kirish yo'laklarida tirbandlik yuzaga kelgan. Shu sababdan kirish qismida tartibsizlik bo'lmasligi uchun yo'lovchilar ma'lum qismga ajratilgan holda o'tkazilgan. Saakashvilining Rustavi qamoqxonasida narsalarni yig'ishtirayotgani aks etgan video tarmoqlarda e'lon qilindi. Sobiq prezident Gildani qamoqxonasi klinikasiga o'tkazildi. Rossiyada 6 nafar o'zbekistonlikka hukm o'qildi. Rossiyaning Novosibirsk shahrida 6 nafar o'zbekistonlik migrant xonada ishlaydigan xitoylikka hujum qilgani uchun sud qilindi. Ulardan biri qotillikda ayblandi. Novosibirsk sudi hukmiga ko'ra, hujum qilganlarning 5 nafar 8 yildan 10 yilgacha muddatga koloniyaga jo'natilgan. Qotillikda aybdor deb topilgan yana bir o'zbekistonlik 16 yil umrini qamoqda o'tkazadi. Qayd etilishicha, jinoyat guruhi 2019-yilning yozida Issiqxona majmuasi hududida 2 marta Xitoy fuqarolariga hujum qilgan. Talonchilar xitoyliklarni kaltaklab, buyumlarini talon-taroj qilishgan. Hujum paytida xitoyliklardan biri halok bo'lgan. Hujumlar natijasida yetkazilgan zarar 1.7 million rublga baholangan. 16 yoshga to'lmagan bolalari bor yolg'iz onalarga soliq imtiyozi qo'llaniladi. 2 va undan ortiq 16 yoshga to'lmagan bolalari bor yolg'iz onalar uchun soliq imtiyozi qo'llaniladi. Bu haqda Adliya vazirligi xabar bermoqda. Qonunchilikka ko'ra, 2 va undan ortiq 16 yoshga to'lmagan bolalari bor yolg'iz onalarning mehnatga haq to'lash eng kam miqdorining 1.41 baravari miqdoriga daromadlari soliq solishdan ozod etiladi. Bu imtiyoz har bir bola uchun fuqarolik holati dalolatnomalarini yozish organlari tomonidan taqdim etiladigan ma'lumotnoma asosida beriladi.